Jamiyat tafakkuri shakllanishida va inson kamolotida madaniyat va san'atning o'rni beqiyos. Mamlakatimizda amalga oshirilgan ma'muriy islohotlar jarayonida tashkil etilgan Madaniyat va turizm vazirligi tarkibida ijodiy va jamoat tuzilmalari jamlanib, san'at va madaniyat yo'nalishida yangi imkoniyatlarni ochishi shubhasiz. 15 aprel O'zbekiston Respublikasi Madaniyat va San'at xodimlari kuni. Sana munosabati bilan tashkil etilgan tantanali tadbirlarda ham musiqa, adabiyot, xoreografiya, kino, teatr, tasviriy san'at hamda mazkur yo'nalishdagi ta'lim sohasi umuman olganda madaniyat va san'atni rivojlantirish borasida olib borilayotgan tizimli chora-tadbirlar e'tirof etildi. Madaniyat va san'at vakillari odatda xalqimizning yaxshi kunlarida, yirik tadbirlarda ular hamisha xizmatda bo'lishadi. Chunki yaxshi kunlarimiz ularsiz o'tmaydi. Bugun esa bayram tufayli, aksincha ular izzatda, e'tiborda va e'zozda, davralarning to'rida. Poytaxtimizdagi xalqaro forumlar saroyiga mehmon sifatida taklif etilgan madaniyat hamda san'at sohasi vakillari ana shunday xush kalomlar bilan kutib olindi. Bugun qalb kishilarining bayrami, mamlakatimizning madaniy merosini boyitadigan, yurtdoshlarimizga yaxshi kayfiyat, quvonch hamda shukronalik ulashadiganlarning bayrami deyildi anjumanda. Aytilganidek, mamlakatimizda milliy san'at va madaniyatni yangi bosqichga yuksaltirish, uning rang-barangligini, xalqona hamda zamonaviy san'at turlarini rivojlantirishga katta e'tibor qaratilib, bu borada qator yangilanishlar amalga oshirildi. Eng avvalo hurmatimizni irodalari bilan o'sha bir yo'q bo'lib ketayotgan san'at turlarini saqlab qolinishi va uni qayta tiklanish. Bu maqom san'ati, bu baxshichilik san'ati haqiqatda tanazzulga yuz tutib o'sha oxirgi nafaslarini olayotgan. Lekin bugun bu maqom san'ati, umuman baxshichilik san'atini rivojlantirish yo'lida alohida Yunus Rajabiy nomidagi institutni tashkil qilinishi, maqom va baxshi markazlarini tashkil qilinishi, maqom va baxshi ansambllarini respublika darajasida buni tashkil qilinishi, boshlang'ich ta'limdan boshlab, demak, eng oliy ta'limgacha bo'lgan yo'nalishi, demak, aniq belgilab tashkil etildi. Mana shu shaklda tashkil etilyapti. Bu millatimizni bir nima deydi, yo'qolib ketish tahdidi bo'lgan bir durdonasini prezidentimiz shaxsan asrab qoldilar va bugun hayotga qaytardilar. Haqiqatda bugun maqom va baxshi san'ati yana nafas ola boshladi, yana yashay boshladi. Bu ikkita yo'nalishda xalqaro darajadagi festivallar tashkil qilindi. Mana bu yil Sirdaryo viloyatida xalqaro baxshilik festivalini o'tkazamiz may oyida. Ming shukrki, bugun davlatimiz rahbari e'tiborlaridamiz. Haqiqatan ham bugun berilayotgan katta e'tibor tufayli baxshichilik san'ati bugun nafaqat O'zbekistonda, balki xalqaro darajada yuksak maqomga ega bo'ldi. Endilikda askiya san'ati ham rivojlanadi. Navro'z bayramida o'zingizlar ko'rdinglar, folklor san'atida qanaqa ijrolar bo'lganini ko'rdinglar. Folklor san'atimiz nomoddiy madaniy meros hisoblanadi. Folklor san'atiga juda katta yordam, ko'mak bo'ldi. Shu bilan bir qatorda mana askiyachilarimiz bilan suhbat chog'ida hurmatli prezidentimiz endi askiya san'atiga ham xuddi maqom baxshichilik san'atiga o'xshab nima byudjetdan mablag'lar ajratib ularni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Ustozlarimiz yaratib ketgan mustahkam poydevorni yanada nima binosini qat rostlash uchun harakat qilishimiz kerak degan oldimizga maqsad qo'yib berdilar, reja qo'yib berdilar. Shu reja ustida alohida qaror ishlab chiqilyapti. Davlat rahbarining qarori bu qaror bilan askiyachilik san'ati men o'ylaymanki tez kunlarda o'zini katta-katta yutuqlarga erishadi. Yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Shu kunlarda yurtimiz shu referendumga tayyorgarlik ko'ryapti. Yangi tahrirdan chiqqan bizni konstitutsiyamiz 53-chi moddasida aytib qo'yilgan. Har kimga ijod erkinligi. Shu bilan birgalikda madaniyat yutuqlaridan foydalanish huquqi kafolatlanadi deb mana shu 53-chi moddada aytib qo'yilibdi. Va shu moddaning o'zi yana aytilganki, davlat ana shu jamiyatni madaniy rivojlanishiga hamxo'rlik qilishi ko'rsatib qo'yilgan. Bilasizmi, bu juda ham katta e'tibor bu. O'sha konstitutsiyamiz o'zida bo'layotgan madaniyat sohasidagilarga bo'layotgan e'tibor. Tadbir davomida o'z mehnati bilan soha rivojiga munosib hissa qo'shayotgan qator yurtdoshlarimizga madaniyat va san'at fidokori ko'krak nishoni tantanali ravishda topshirildi. Mukofot olib sahnadan shunday tushayotgan paytimda bir ikki satr so'z kelib qoldi. Karim baxshi kuyla devroning geldi, yurtboshim qaradi zamoning geldi.
Mene şu yurt başını bizlere nezere, bizlere itibarı kılganı için mene bakışçılık senetini kökke köterip bayatırmız. Ustazlarda ürgengen senetlerini yaşlara şagirdleri ürget durmuz. Aynı kısa yaşlara itibar bol yatır. Mene musike senet mekteplerinde, kolejlerde, hemme senet yönelişteki sahalarda yaşlarga azı ders veriş, şularga ülkesiz ustaz şagird enenesi devam kılıp durdu. Mene şu 15. April Madeniyet ve Saha Hadımları günü bugün cüdyen bir katta bir kuvançilik hadisege eylendi de bu gün. Zol tolu adam, adli bir hizmetçiler, adli sanat sahne ustaları ham mukofotlandi ve mana yoshlarni taqdirlashdi. Chehrasi yonib turibdi, xursand hammasi chunki ular kichkina bir mehnati e'tiborga olindi va taqdirlandi. Demak, san'atimizning kelajagi bor. Kelajagi bor san'at. Yurt hech qachon yomon bo'lmaydi chunki san'at insonlarni tortadi. Insonlarni mana shu hayot qanchalik go'zal ekanligini yana bir bor ta'kidlaydi. Odamlarni o'ylantiradi va odamlarni atrofga qarab xursand bo'lishga o'rgatadi. Tadbirda soha xodimlariga bayram sovg'asi sifatida katta konsert dasturi namoyish etildi. Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Davlat Akademik Katta Teatri bugun erta tongdan teatr fidoilari, san'atimiz zarg'alari, ijod ahli vakillari bilan to'ldi. San'at bayrami, madaniyat bayrami, ko'ngli ezgulikdan kuch oluvchi, ijoddan taskin topuvchi nozik qalb egalarini yanada ruhlantirdi. 27 mart xalqaro teatr kuni munosabati bilan taqdirlangan bir guruh soha fidoilariga mukofotlar madaniyat va san'at xodimlari kunida topshirildi. Avvalambor juda ham xursandman. Qaynona roli uchun mashaqa mukofotlar olganimga 1 yil ichida bizni teatrimiz Kattaqo'rg'on shahar drama teatri 4 ta davlatga chiqib keldi. Prezidentimizning oxirgi yillardagi qarorlari bilan madaniyatga, san'atga e'tibor juda ham katta bo'lyapti. Biz shundan foydalanib mana hozir bizni teatrimiz xuddi daryoday oqyapmiz, jo'shib oqyapmiz. Men o'ylaymanki, bu jo'shqinlik to'xtamaydi, ijodimiz davom etadi. Rejissyorlarimiz, dramaturglarimiz shunaqa asarlarni yozishyapti, topishyapti ular. Sahna yuzini ko'ryapti, rejissyorlar qo'rqmayapti, aktyorlarni kashf qilyapti. Bu juda ham quvonarli hol. Men bugungi bayram bilan hamma hamkasblarimni, san'at sohasida, madaniyat sohasida ishlayotgan xodimlarni, ustozlarimizni yoshlarimizni hammalarini tabriklayman. Qonarlisi bu e'tibor va bu rag'batdan bugun hech kim chetda qolmadi. Eng chekka hududlarda ijod qilayotgan rejissyorlardan tortib, sahna rassomigacha bo'lgan har bir ijodkor e'tirof etildi. O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutida sana munosabati bilan konsert dasturi bo'lib o'tdi. Aytish joizki, bugun mamlakatimiz rahbari tashabbusi bilan chekka hududlardagina saqlanib qolgan, yo'qolib borayotgan baxshichilik san'at turini qayta tiklash borasida bir qancha ishlar amalga oshirildi. Ushbu oliy ta'lim muassasasida ham maqom va baxshichilik yo'nalishlarida alohida fakultetlar tashkil qilindi. Hozirgi kunda baxshichilik san'atiga juda katta e'tibor qaratilyapti. Bu qarorlar baxshilarga nima beradi? Mana ota-bobolarimizdan avloddan avlodga o'tib kelayotgan baxshichilik san'ati festival bo'lishidan oldin yo'qolib ketayotgan san'at. Yoshlar bundan qiziqqan. Mana qaror chiqdi, farmon chiqdi, maktablar ochildi, institutda alohida fakultetlar ochildi. Yoshlar qiziqishi yaxshi hozir, chunki boshida masalan 10 ta, 20 ta yosh baxshi bo'lganmiz, hozir 100, 200, 300 ga yaqinlashyapti. Mana yaqinda Yaponiyaga borib keldik. Yaponiyada baxshilik san'ati haqida o'sha doston termalarni ijro qilganimizda hali yaponlar haligi tariximizga qiziqib qoldi. Ular O'zbekistonga kelamiz. Mana misol uchun yaqinda Sirdaryo viloyatida xalqaro baxshilik san'ati festivali bo'lib o'tadi. O'shanga tashrif ko'p, ya'ni taklif ko'p. Boramiz, ko'ramiz, baxshilik san'ati qanaqa ekan. Bu yoshlarda shunaqa bo'lsa, bu ota-bobolar qanaqa bo'lgan ekan. Bunga xursand bo'lishimiz kerak. Yurtboshimizga ming rahmat aytishimiz kerak. Bu sohachalik misol uchun katta e'tibor berilgan soha yo'q. Bu yilgi Navruz umxalq bayramida yurtboshim juda katta tashabbus bilan chiqishdi, chunki bizning xalqimiz o'sha san'atni sevadigan xalq hisoblanadi. Ayniqsa askiya san'ati mana so'nggi yillarda yo'qolib ketayotgan bir soha hisoblandi va yurtboshimiz aynan askiya maktabini yaratish haqidagi iliq fikrlari butun o'sha san'at ahlini quvontdi. Nafaqat san'at, butun xalqimizni quvontirdi. Qaysi davlatga tashrif buyurmang, avvalo uning madaniyati va qadriyatlariga yuzma-yuz kelasiz. To'g'ri-da, har qanday mamlakatning o'ziga xos qirrasini ochib beruvchi jihat ham aynan shu. Bugun O'zbekistonda ham soha taraqqiyoti yo'lida olib borilayotgan ishlar salmog'i karralarga oshyapti.